hind tilidan b bir daraja darslari namaste aap kaise hain abki tabiatkesi assalomu alaykum siz qandaysiz sizning kayfiyatingiz qanaqa hindiy tilida hash pash deguncha bir yuz beshta darsni ham o'rganib olibsiz bu degani siz endi bemalol hindiy tilida gaplasha olyapsiz endi esa siz bilan lug'at boyligimizni turli birikmalarni ifodalashni o'rganishimiz kerak va shuning uchun bugun bir yuz beshinchi darsda sizlar bilan hindiy tilida havotirni ifodalash haqida gaplashamiz demak hindiy tilida ham xuddi o'zbek tilidagi kabi xavotirni ifodalovchi maxsus shakllar mavjud ushbu shakllarga siz o'zingiz bilgan so'zlarni fe'llarni ishtirokida gaplar tuzib bizga yuborishingiz mumkin biz uni tekshirib beramiz endi esa xavotirni ifodalovchi o'zbek tilida qanday birikmalar mavjud misol uchun biz ə, do'stimiz bilan filmga bormoq kinofilmga bormoqchimiz lekin bizda xavotir bor ishqilib borgunimizcha bilet sotilib qolmagan bo'lsa yoki biz yomg'irda sayr qildik va do'stimiz uyga ketganidan keyin ish qilib kasal bo'lib qolmagan bo'lsadi yoki biz uchrashuv uh, belgiladik va biz shoshib turibmiz ish qilib uh, partnyor demak uh, sherigimiz kech qolmasadi kabi xavotirni ifodalovchi birikmalar o'zbek tilida ham bor demak hindiy tilida ham biz aynan shular haqida gaplashamiz ularning yasalishi mana bu uh, esa nahoki yoki kahin na birikmalari bilan ifodalanadi bizga uh, hozir ko'rasiz misollar beramiz sizga qaysi biri qulay bo'lsa shuni yaxshilab yodlab jumlalar tuzsangiz bo'ladi agar sizda shunaqa qobiliyat bo'lsa ikkalasini ham yodlab qolsangiz sizga zarar qilmaydi demak esa nahoki degani bo'lmasa ydi yoki kahinna degani ham bo'lmasaydi bu yerda esa na hoki qo'shma uh, gapli birikma bo'ladi yoki kahinna desa esa oddiy uh, sodda yoyiq gap bo'ladi endi men misollarni aytaman va siz ushbu misollar orqali o'zingiz tushungan ko'rgan mana shu formulani takrorlab olasiz demak birinchi gapimiz zara jaldichali kahi esa nahoki film shuru xo'jayin yoki kahin film na shuru hojayin. bu yerda kahin esa nahoki film shuru hojayin yoki kahin film na shuru hojayin. ikkalasi ham bir xil ma'noni bildiradi demak bu uh, gapimizning ma'nosi iltimos shoshiling yoki iltimos tezroq yuring film boshlanib qolmasaydi degan ma'noni bildiradi yoki bo'lmasa, kai di non si kamla nehi di pichliba mereharse loeami vu barish me bhi gaithi kahim bemar na pariho yoki esa nahoki bemar pariho demak necha kundan beri kamlar ko'rinmaydi o'tgan safar mening uyimdan qaytayotganda yomg'irda bo'kkandi kasal bo'lib qolmagan bo'lsa eydi bu yerda e'tibor qarating kahim bemar na parixo yoki esa naho ki bemar parixo jumlalari ikkalasi ham bir xil ma'no lekin ikki xil birikmada ishlatilyapti birinchi gapimizda kahim bemar na pari bo'lib uzun yoyiq gap yab bo'lyapti ikkinchi gapimiz esa esa na ho bitta gap uh, bemar pari ikkinchi gap uh, ikkinchi gapimiz qo'shma gap bo'lyapti va inkor shakli birinchi birikmaning tarkibida ketyapti bimar pari bo'lishsizlik shaklda kasal bo'lib qolsaydi degan ma'noda so'zma so'z tarjima qilsak turibdi mana shu joyga ahamiyat berasiz albatta siz o'zingiz gaplar tuzib bizga yuborganingizda mashq amaliyot jarayonida bu birikmalarni o'zlashtirib olasiz shuning uchun hech ham vahimaga tushmang demak bizda uchinchi gapimiz tum is filmki kedo

sobh ad bajetak menejer sahibkihar pahunhana kahi esa nahoki ve tu hari pahunjnese pehli ghar se nikol jayn ertalab 8da xo'jayinning uyiga yetib boring siz borguningizcha yana uydan chiqib ketmasinlar degan ma'noda ifodalanyapti va siz bu yerda birikmada ko'rib turibsizki kahin esa nahoki bu ajralmas birikma ve tum pahunchne ghar harsi nikal jayen demak fe'limiz istak maylida ifodalanyapti umid qilamizki bugungi yana bir murakkabroq lekin qiziqarli foydali bo'lgan mavzuyimiz sizlarga tushunarli bo'ldi sizning fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz va keyingi darsda yana intizorlik bilan ko'rishguncha namashkar deymiz